Чё там, barchachilar, nima gap, yaxshimisizlar? Eshitmabdi, lekin o'tgan safar личка ga yozuvdingizlar, Barsotda Barsa legenda deb. Qanisizlar, qanisizlar, ko'rinmayapti, hech kim yozmadi. Bu orqacha Instagram личка to'lib ketishi kerak edi, 100 xabardan ziyod xabar kerak edi. Ko'rinmayapti u. Damasi chiqmaydi, umuman hech kim yo'q. Yozsam ham ответ bermaydi. Shuning uchun ko'p sakirmaslik kerakda. O'tgan safar yoshlar indamaydi. Shu indamay tepa yurgan edik. Sizlar вообще o'zlaringizdan ketgansizlarda. Endi ikki komandani ham hurmat etaman. Endi ko'p sakratollar borda bir ikkidan. Endi asablaringizga tegdim. Ko'ngillaringizga ham degan umiddaman. Bu narsani gaplamasam bo'lmaydida, to'g'risi. Butun dunyo kutdi-da bu narsani. Mana, Real isbotladi. Yebdi, o'ziroq tashlab qo'ydi Real. Farqi ham bo'laversa shuning uchun. Yantib farqi bir supuga bosib olgan, shunda yaxshi bo'lib ketadi, законный bo'lib ketadi. Sabr bersin sizlarga. Чётко bo'ladi hammasi. Qorong'ulik abadiy emas deydi bu. Bosib lazim. Keyin barchachi jo'rg'asiga tashlab qo'yamiz shu videoni, bir yesin, yonsin, kuysin, qani, obuna bo'lib qo'yamiz, birodarlar. Rodrigo, Hala Madrid, Hala Madrid, Hala Madrid, mon petit, Hala Madrid, Hala.